Shohrux ukamga er xotin urushdik, og'riqlarimga chidolmasdan Shohruxni ham qo'shib yubordim. Shohrux o'zim ukam deb qo'ygan, baland ko'tarib yuradi o'sha kun. Er xotin janjali bu. Shohruxga adovatim yo'q. Hech kim majburlagan yo'q bu videoni olishga. Man hech kim majburiyatsiz, o'zim xohishim bilan aytyapman. Shohruxga ozodlik berishini so'rayman. Shohrux ukamga er xotin urushdik, og'riqlarimga chidolmasdan Shohruxni ham qo'shib yubordim. Shohrux o'zim ukam deb qo'ygan, baland ko'tarib yuradi o'sha kun. Er xotin janjali bu. Shohruxga adovatim yo'q. Hech kim majburlagan yo'q bu videoni olishga. Man hech kim majburiyatsiz, o'zim xohishim bilan aytyapman.